Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Va sallallohu vasallam ala rasulihil amin. Allohning izni bilan tahorat ahkomlari haqida dars boshlaymiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadiki: "Vallohu yuhibbul mutahhirin." Alloh subhanahu va taolo pokiza kimsalarni yaxshi ko'radi. Demak, mana shu Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rgan bandalar qatoridan bo'lishligi uchun ham kishi tahorat ahkomlarini o'rganishi kerak bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا واحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد. Bugun Allohning izni bilan tahorat ahkomlariga taalluqli 3-silsilani boshlaymiz. U ham bo'lsa tahoratning birinchi turi bo'lmish najosatdan poklanish. Bugun muqaddima sifatida 3 ta masalaga to'xtab o'tamiz mavzuga kirishdan oldin. Birinchi masala bu mavzuni o'rganish ahamiyati. Ikkinchi masala najosatning ta'rifi. Uchinchi masala bu bobda bilishimiz kerak bo'lgan muhim bir qoida. Xo'p, birinchi masala bu mavzuni o'rganish ahamiyati. Bu mavzuni ahamiyatini quyidagi nuqtalarda bayon qilishimiz mumkin. Birinchisi, najosatdan poklanish namozning sahih bo'lishi uchun shart. Namozni sahih bo'lishi uchun, Allohning oldida qabul qilinishligi uchun shart qilingan bir qancha shartlar bor. Shulardan masalan, tahorat olish, qiblaga yuzlanish, satr avratni bekitish va hokazo. Shu shartlardan biri najosatdan poklanish. Namoz o'qimoqchi bo'lgan kishi ham tanasida, ham kiyimida, ham namoz o'qiyotgan joyida najosat bo'lmasligi kerak. Najosatdan poklangan holatda namoz o'qish shart. Demak, bu mavzuning ahamiyati nimaga borib taqaladi? Namozning ahamiyatiga borib taqaladi. Namozni dindagi o'rni hammamizga ma'lum. Shahodatdan keyingi ikkinchi o'rinda turadigan ibodatlardan biri. Endi shu ibodatimiz to'g'ri bo'lishi uchun najosatdan poklangan bo'lishimiz kerak. Mana bu mavzu esa bizga shu najosatdan qanday poklanishni o'rgatadi. Avvalambor nima narsalar najosatligini va shu najosatdan qanday poklaniladi. Mabodo najosatdan poklanmagan holatda namoz o'qib qo'yilsa, uni hukmi nima? Gohida ba'zi najosatlardan ko'z yumiladi. Ko'z yumilsa, qaysi najosatlardan ko'z yumiladi? Qancha miqdorda najosatdan ko'z yumiladi? Va hokazo. Shunga o'xshagan mavzular o'rganiladi bu bobda. Ikkinchidan, gohida ba'zi kishilar bu haqda savol berishga hayo qiladi. Natijada bilimsiz bo'lib qolaveradi. Chunki kishini yo old avratidan yo orqa avratdan chiqadigan ba'zi bir suyuqliklarni hukmini so'rashga ba'zilar hayo qiladi. Hayo qiladida natijada bilimsiz holatda shu najosat bor bo'lib turib namoz o'qib yurgan bo'lishi mumkin. Lekin bu bobda o'rganish bilan shu narsadan chetlanadi. Uchinchidan, tahoratning bu turiga e'tiborsiz bo'lish qabrda azoblanishga sabab bo'ladi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadis hammamizga ma'lum. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkita qabrning oldlarida o'tib ketayotib, shu qabr egalarini azoblanayotganliklarini xabar beradilar. Shunda azoblanishlarini sababini bayon qilib aytadilarki, bularning biri kana la yastanzihu min bawlihi. Bawlidan tozalanmasdi, saqlanmasdi deb keladi. Imom Daraqutni rivoyat qilgan hadisda Anas radhiyallohu anhu aytadilar: قال صلى الله عليه وسلم تنزهوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, bavldan, peshobdan saqlaninglar. Chunki qabr azobining aksari shu sababli, ya'ni bavldan poklanmaslik sababli dedilar. Bu sahih hadis bu ham. Demak, bu bobga e'tiborsiz bo'lish, najosatdan poklanmay yurish kishini erta kuni qabrda azoblanishga sabab bo'ladi. To'rtinchidan, bu borada g'ulu ketish, chuqur ketish kishini vasvasaga mubtalo bo'lishiga olib boradi. Ba'zi kishilar bu borada e'tiborsiz bo'ladigan bo'lsa, shuni muqobilda ba'zi kishilar juda ham g'ulu ketadi. Najas bo'lmagan narsani ham najas hisoblaydi yoki najosat tegsa tegmasa arzimagan bir sabablar bilan kiyimini yoki namoz o'qiyotgan joyini najas bo'lib qoldi deb turib o'zini qiynab qo'yadi. Ya'ni poklanish kerak bo'lmagan joyda bir necha marta poklanib, gohida kiyimini qayta yuvishga to'g'ri keladi va hokazo o'zini o'zi qiynaydi. Demak, mana bu bobni yaxshi o'zlashtirish bilan, o'rganish bilan kishi mana shu ikkita illatdan qutuladi. Yo beparvo bo'lish
yo bo'lmasa bu bobda g'uluv ketishdan omonda bo'ladi. Xo'p, ikkinchi masala najosatning ta'rifi. Ya'ni najosat so'zi nimani anglatadi? Najosat deganimiz nima degani? Najosat deganimiz bu shariat nazdida jirkanch hisoblangan narsa. Shariat nazdida jirkanch hisoblangan narsa najosat deyiladi. Demak, kishi tabiatan jirkangan narsa najosat bo'lavermaydi. Masalan, burundan keladigan suv yo bo'lmasa tufuk, kishi tabiatan jirkanadi bu narsalardan, lekin bu shariat nazdida jirkaniladigan narsa emas. Bu pok narsa hisoblanadi. Mabodo ustingizga tegib ketsa, uni yuvish shart bo'lmaydi. Tozalik bobidan yuvaverasiz-ku, lekin namozni sahih bo'lishligi uchun undan poklanish shart emas. Demak, inson tabiatidan kelib chiqib jirkanadigan narsa najosat hisoblanavermaydi, balki shariat nazdida jirkan hisoblangan narsa bu najosat hisoblanadi. Shuni muqobilida ba'zi kishilar, aroq ichadigan kishilar, alkashlar aroqni yaxshi ko'rib ichaveradi. Ya'ni buni jirkanchlik deb bilmaydi, lekin shariat nazdida bu jirkanch narsa najosat hisoblanadi. Demak, najosat deganimiz shariat nazdida jirkanch hisoblangan narsa ekan. Uchinchi masala, bu bobda bilishimiz kerak bo'lgan muhim bir qoida. U qaysi qoida? Aslida har bir narsa pok hisoblanadi. Biror bir narsani najas deb aytishimiz uchun albatta dalil kerak. Demak, aslida har qanday narsa pok hisoblanadi. Mana bu narsa najas ekan deb aytishimiz uchun albatta bir dalilga suyanib keyin najas deymiz. Chunki najosat bu shariat nazdida jirkan hisoblangan narsa dedik. Demak, shu shariat nazdida shu narsa najas ekanligiga dalil kelmaguncha biz uni najas deb hisoblamaymiz. Bunga dalil nima? Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadiki: "Huvallazi xalaqa lakum ma fil ardi jami'a." U zot shunday zotki, yerdagi barcha narsalarni sizlar uchun yaratdi dedi Alloh subhanahu va taolo. Yerdagi barcha narsani sizlar uchun yaratdi dedi. Kasani rahimahulloh aytadilarki: "Abahal intifa'a bil ashya'i kulliha." Alloh taolo mana bu oyatda hamma narsadan foydalanishga izn berdi. "Va la yubahul intifa'u illa bit-tahir." Faqatgina pokiza narsa bilangina foydalaniladi. Agar najas narsa bo'lganda foydalanishga izn bermagan bo'lardi. Demak, aslida yerdagi hamma narsa sizlar uchun yaratdim dedimi Alloh taolo? Demak, yerdagi hamma narsa aslida pok hisoblanadi. Pok bo'lmaganda bizga izn berilmagan bo'lardi. Endi nopok bu najas deb aytishimiz uchun alohida bir dalil kerak bo'ladi. Va ulamolar bu qoidaga ijmo qilishgan. Ibn Taymiyya rahimahulloh Majmu'ul Fatawa kitobida aytadi: "Al-fuqaha kulluhum ittafaqu ala anna al-asl fi al-a'yan at-tahara." Fuqaholarning barchasi, olimlarning barchasi ittifoq qilishgan, aslida hamma narsa, har bir narsa pok hisoblanadi. Va anna an-najasat muhsatun mustaqsa. Najosatlar esa sanoqli. Va ma kharaja an dabti wal hasri fa huwa tahirun. Shu sanoqli narsadan boshqa har qanday narsa pok hisoblanadi. Kama yaquluna fi ma yanqudu al-wudu wa yujibu al-ghusla wa ma la yahillu nikahuhu wa shibhu dhalik. Xuddi tahorat buzadigan narsalar, masalan sanoqli narsalar. Undan boshqa narsa tahoratni buzmaydi. Yoki g'uslni vojib qiladigan narsalar ham sanoqli narsalar. Undan boshqa narsa g'uslni vojib qilmaydi. Yoki nikohi harom bo'lgan ayollar, ular ham sanoqli. Shularni bilib olsangiz, qolgan ayollar aslida nikoh qilish halol. Bu ham najosat bobi ham xuddi shunday deyapti. Najosatlar sanoqli, shundan tashqari qolgan narsalarning hammasi nima hisoblanadi? Pokiza hisoblanadi. Bu qoidani bilib olishimizning foydasi nimada? Mabodo biror bir masalada ixtilof qolinsa, nizolashib qolinsa, shu narsa najasmi, najas emasmi? Kimni so'zini muqaddam qo'yamiz? Najas emas deganlarning so'zini muqaddam qo'yamiz, chunki asl qoida shu. Najas degan kishi dalil olib kelish kerak. Qur'ondan, sunnatdan yo ulamolarning ijmosidan bir dalil olib kelsa, yo qiyosdan dalil olib keladigan bo'lsa, unda bu narsa najas ekan deymiz. Xo'p, endi mavzuga kirishsak. Bu mavzuni katta ikkita qismga bo'lib o'rganamiz inshaalloh. Birinchi qismi najosatlar bayoni. Nima narsalar najas? Chunki najosatlar sanoqli dedik. Shu narsalarni bilib olsak, najosatlar nima ekanligini bilib olsak, to'g'ri o'sha narsadan chetlanishimiz kerak bo'ladi. Undan boshqa narsa najosat hisoblanmaydi. Ikkinchisi najosatlardan poklanish bayoni. Xo'p, najas narsalar nima ekanligini bilib olganimizdan keyin nima qoladi? Endi o'sha narsalardan qanday poklanamiz? Mabodo kiyimimizga shu najosat tegsa, yoki namoz o'qiydigan yerimizga yoki badanimizga najosat tegadigan bo'lsa, shu najosatdan qanday poklanish kerak? Buni ham shu bobda o'rganamiz. Chunki ba'zi najosatlar bor,
u muayyan bir suratda ketkazilishi kerak. Masalan, itning najosati 7 marta yuvilib, biri tuproq bilan yuvilishi kerak. Shunchaki 1 marta, 2 marta yuvib qo'ya qolishlik kifoya qilmaydi. Siqib bo'lmaydigan narsalar gohida najosat bo'lib qoladi. Uni qanday poklaymiz? Va hokazo. Ya'ni najas tekkan narsalarni qanday poklashni ham o'rgatadi bu bob. Usmon radhiyallohu anhu tahorat olishni nafaqat so'zni o'ziga cheklanib bayon qilib qo'ya qoldilar, balki idish olib kelishni talab qilib, odamlarning oldida fe'liy ravishda tahoratni qanday qilinishini ko'rsatib berdilar. Shuni ham o'tirib o'rganishga muhtojmizmi? Odamlar oyga chiqyapti-yu, hali ham tahoratda o'tiribmizmi deydiganlar bor. Tahorat bu islomdagi eng buyuk bo'lgan rukun, ibodat, namozga taalluqli bo'lgan, namozning eng asosiy shartlaridan bo'lgan bir ibodat. Odamlar nima desa desin, lekin mo'min kishi o'sha tahoratini o'rganish bilan, namozini o'rganish bilan faxrlanadi.